tahajjud namozi. Tunni bir qismini uyg'oq o'tkazishing, birodar, yuragingni xotirjam qiladi, qalbingga sakinat olib keladi. Tunni bir qismida turib qiyomul layl tahajjud namozini o'qishlik insonni qalbini xotirjam qiladi, unga sakinat olib keladi. Payg'ambarimiz aytadilar, agar banda tunda uyg'onib, Allohni eslasa, so'ngra tahorat olib namoz o'qisa, o'zi tetik va qalbi xotirjam. Jajji bolajonlaringiz uchun shinamgina basenlar hamda qo'shimcha juda ham ajoyib bo'lgan igrushkalardan tortib, o'zingiz, yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringiz uchun shunaqangi katta razmerda stokali basenlarimiz mavjud. Asosiysi ushbu basenlarimizni O'zbekistonning barcha hududi bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz mavjud. Andijon shahri markazi bo'ylab yetkazib berish hamda o'rnatib berish xizmatlarimiz mutlaqo bepul. Zakaz berish uchun quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qilishingiz mumkin. Biz qanaqa zamonda yashayapmiz, birodarlar? Biz g'alva, g'am-tashvish, siqilish, bunaqa narsalar har zamonda ham bo'lgan, lekin bizni davrimizga kelib turib bu narsalar ko'payib, tezlashib ketganga o'xshaydi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين Ey iman keltirganlar, sabr bilan, namoz bilan mendan madad so'ranglar. Albatta Alloh sabrlar bilan birgadir. Insonda boshiga musibat kelganda, qo'rquv kelganda, xavotir kelganda, vahima siqilish kelgan paytda nima qiladi? Kimdir mana shu narsadan qutulishi uchun ichadi. Kimdir chekadi, kimdir uxlab oladi, kimdir boshini qumga tiqib oladi. Mo'min odam nima qiladi? Alloh azza va jalla aytayapti, agar sizlarga mana shunday bir xatarli holat, qo'rquv, xavotir, vahima, siqilishlar keladigan bo'lsa, namozga turinglar. Birodar, agar qalbing torayib ketsa, ishlaring qiyinlashib ketsa, makr ko'payib ketsa, namozga shoshil, namoz o'qi. Agar kunlaring qorong'olashib ketgan bo'lsa, tunlar o'zgarib ketsa, xavotirdan, qo'rquvdan dunyo ko'zinga keng bo'lib turib ham tor bo'lib ketgan bo'lsa, namozni o'zingga lozim tutgin. Chunki har bitta ishi siz bilan bizga ibrat bo'lgan payg'ambarimiz Muhammad Mustofa sallallohu alayhi vasallam aynan shunday qilar edilar. Qiyinchilikka duchor bo'lib qolsalar, mashaqqatga duch kelib qolsalar, namozga turardilar. Badr kunida chodirda o'tirib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namoz o'qidilar va Robbisiga duo iltijo qilib yolvardi. Alloh taolo Badrda g'alaba berdi. Alloh azza va jalla mingta farishtani tushirdi. Xandaq kunida 10 ming kishilik mushriklarning qo'shini Madinaning shimoliga kelib to'xtadi. Musulmonlar sanog'i oz. 3 ming kishi Xandaq kavladi. Xandaqni bitirishiga 10 ming kishilik qo'shin kelib to'xtadi Xandaq o'tomonida. 10 mingdagi 3 mingta. Bu ham yetmagandek Madinaning orqa tomonida turgan Banu Qurayza Rasululloh bilan ahdini buzib xiyonat qilishdi. Orqadan ham xavotir bor, oldidan ham xavotir bor. Mana qo'rquv. Mana shu paytda Rasululloh bilan Xandaqni kavlagan 3000 ta odamdan 10000 taga qarshi 300 ta odam qoldi. Oldi tomonda katta qo'shin, orqa tomonda Banu Qurayzaning xiyonati, ana xatar, ana qo'rquv, ana xavotir. Holat shunday bir tang ediki, bu holatni Alloh taolo o'zi ta'riflab berdi. Astagfirullah. Wa iz zaghatil absaru va balagatil qulubul hanajira. O'shanda ko'zlar tinib, yuraklar bo'g'izlarga tiqilib qolgan. Ko'z tinyapti qo'rquvdan. Jon tomog'iga bo'g'ziga tiqilib qolgan. Mana shunday bir xatarli o'rinda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozga shoshildilar. Mana siz bilan bizga har bitta ishni ibrat bo'lgan Rasulullohning qilgan ishi. Biz ham hayotda siqilib, to'yib jonimizdan dunyo ko'zimizga torib ketgan bo'lsa, namozga turishimiz kerak. Ahvoling og'irlashdimi? Ishing taraylashdimi? Namozga shoshil, birodar. Rasulullohga ergash, namozga shoshil. Rasulullohga ko'p salovat ayt. Mana shu narsa qalbingga nur olib keladi. Xursandchilik olib keladi, quvonch olib keladi va mushkilingni hal qiladi Alloh, inshaalloh. Boyaga biz aytayotgan boshini qumga tiqib olayotganlar, ichayotganlar, ichdi, muammoni unutdi. Xo'p, masligi tarqadi. Muammo hal bo'lib qoldimi? Turibdimi? Astagfirullah. Ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis-sabri was-sala. Ey mu'minlar, namoz bilan, sabr bilan, sabr bilan, namoz bilan Allohdan madad so'ranglar. Agar birodar ustimizga xatar kelsa, xafargarchilikka duch kelib qoladigan bo'lsak, namozda rohat olishimiz kerak. Shunda
Namoz, namoz. Siz bilan bizni nafsimizni, ruhimizni, jonimizni oromi bo'ladi. Xotirjamligi bo'ladi. Inshaalloh, g'am tashvishlarni ketishlikdagi eng kuchli bizning qo'limizdagi qurol bu namoz. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam biror ishdan siqilsalar, biror bir ishdan tashvishga tushsalar, "Arihna bis-salati ya Bilal." Ey Bilal, bizni namoz bilan rohatlantiring deradi. Ya'ni azon ayting, takbir ayting, namoz o'qinglar, bir mazza qilaylik deradi. Bizni namoz o'qishligimiz bilan sahobalarning namoz o'qishligining farqi ham shunda-da. Ular namozga xuddi bir dam olishga yoki bir orom olishlikka, sakinat olishga kelgandek kelishar edi. Biz namozga qanaqa kelamiz? Faraz qiling, tashqari sovuq bo'lib turgan bo'lsa, issiqxonadan chiqqisi keladimi tashqariga? Yo'q. Joningiz issiqda orom oladi. Endi chiqib ketyapsizmi? Demak, ichkarida joningiz orom olmayapti. Namozni tashlab chiqib ketayotganda shu narsa esimizda tursin, birodarlar. Namoz Rasulullohning ko'zlarining quvonchi, saodati va xursandchiligi edi. Agar biz salaf solihinlarning hayotini bir mutolaa qiladigan bo'lsak, nimani ko'ramiz? Ular ham ayni Rasulullohning mana shu yo'lini o'zlariga yo'l deb bilishgan. Musibat kelsa, xatar bo'lsa, itoatkor hollarida namozga shoshilishar edi. Shundan keyin ularning aql hushlari o'ziga kelar edi, irodalari tikkalanar edi, himmatlari asliga qaytar edi. Shuning uchun ustingga musibat keldimi? Tahorat qil, ixlos bilan namozga tur. Sabr, namoz seni ruhini tinchlantiradi, qalbingga xotirjamlik olib keladi. Mana salatul xavf. Ana shu namoz ham qo'rquv, xavotir bo'lib turgan vaqtda o'qiladigan namozlardan. Mana hozirgi davrni odamlarga qarasak, ya'ni siz bilan bizga qarasak, odamlarning juda ko'pi stressga uchragan. Stress nima? Tushkunlik, vahima, qo'rquv. 21-chi asrning vabosi stress deydi. Psixologlar ham, tabiblar ham. Stress xotirjamlikni yo'qligi. Agar bir og'iz so'z bilan aytish kerak bo'lsa. Siqilgan, nervinli, asablari tarang, bitta gap kam, ikkita gap ko'p, sal narsaga jahli chiqib ketadi, sal narsaga otilib ketadi, o'zini kontrol qila olmaydi. Mana shu stress. Bormi shu narsa? Sen yashayotgan shahar qancha katta bo'lsa, stressing shuncha katta. Sen qanchalar kichkinaroq shaharda yashayotgan bo'lsang, stressing shunchalar kichkinaroq. Agar umuman shaharda yashamasdan, chekka bir qishloqda, bir tog'da yoki sahroda yashayotgan bo'lsang, mana shu stressing ozroq. O'shuning uchun tolada ishlayotgan, tog'da qo'y boqib yurganlarda havas qilsa bo'ladi. Stress umuman yo'q. Hozirgi odamlar mana shu o'zini ichida to'planib qolgan stressni qanaqa qilib yechadi? Savol, qanaqa qilib ichadi? Ichadi. Chekadi qurug'ini, narkotikini chekadi, sigaretini chekadi, uxlaydi. Shu bilan shu stress yechiladimi? Yo'q. Ular shu qiladigan shu ishlari bilan muammoni unutishga harakat qilishadi. Ichadi, mas bo'ladi, esdan chiqib qoladi. O'ziga kelib qolganga o'xshadi, uyg'onsa muammo boboyiga turibdi. Qo'rquvda oldida, xavotirda oldida tuyoqush boshini xumga tiqib olgandek, boshini xumga tiqishib oladi. Ularning ishi shunga o'xshaydi. Xo'p, boshini xumga tiqib olding, ichib olding, chehib olding, sayinib olding, bir hafta yotding, ichib. Shu bilan mushkula hal bo'ldimi? Yo'q, tuyoqush boshini shunday xumdan chiqarsa, muammo turibdi peshanasida. Mana shunday stress tufayli nafsiy kasallarga mubtalo bo'lgan hozirgi avlod bu stressdan qutulish uchun, bu mushkullardan chiqish uchun namozga, masjidga shoshilish kerak. Endi qanchasi masjidga kelyapti bu avlodni? Stress sababli asabi tugagan, fe'li tarang bo'lib ketgan, muammolari ko'pligidan zerikkan va ularda kamayish o'rniga ko'payotganligini ko'rib, ezilib turgan bu odamlarga, bu zamonda odamlarga masjidga namozga qaytishlik vaqti kelmadimikan? Allohu akbar dedingiz. Takbiri tahrima deyiladi, birinchi takbir. Nima degani bilasizlarmi? Dunyoni hamma so'zi, ishi, fe'li, o'yi harom degani. Namozni takbiri harom qiladi dunyoni, namozni salomi halol qiladi dunyoni. Allohu akbar deganingizda siz tilingizni, ko'zingizni, oyoqlaringizni, hatto harakatlaringizni dunyoga harom qildingiz, ammo xayolingiz hali dunyo bilan. O'shuning uchun bu namoz bizga huzur halovat bermayaptimikin? To'g'rimi? Allohu akbar deyishingizga
Nimalar keladi hayolingizga? Robbilarni rozi qilish uchun mana shu odamlar yuzlarini masjid tuprog'iga surtishi kerak. Bu bilan avvalor o'zini nafslarini mana shu tinimsiz bo'lib turgan azobdan saqlab qoladi. Aks holda tamom bo'lishadi. Aks holda namozga qilib Allohdan bir yordam so'ramasa, mana shu g'am tashvishlari asablari parchalab tashlaydi bularni. Bu narsaga insonda toqat yetmaydi. Qoida. Boshlar qatib, qalblar bezovtalanib, siqilib qolgan holatda xotirjamlikni va osoyishtalikni qalb bilan, xushu bilan o'qilgan namoz beradi. Qalbingiz bilan, xushu bilan o'qiysiz, shu muammolardan qalbingiz qutuladi. Demak, mana shu mashaqqatlardan qutulishni bitta yo'li nima ekan? Namoz ekan. Chunki hamma ish Alloh taoloning qo'lida. Ustingi shu kunni berayotgan ham Alloh taolo. Qaysidir qilgan ishlaringa mukofot qilib berdi qo'shtirnoq ichida. Endi olib qo'yadigan ham shu kunda Alloh taolo. Alloh muammoingizni hal qilishni xohlaganda, sizni yuragingizni siqib turgan, sizni qo'rqitib turgan, sizni shu muammoga tiqib turgan odam o'zi muammoni yechimini ko'tarib keladi. Agar talab qilingandaqa ibodat qilsak. Inson xushu bilan o'qilgan namoz zibor yoki shunday o'qib qo'ygan namoz bor. Inson xushu bilan o'qilgan namozda topadigan xotirjamlikni boshqa hech qayerda topolmaydi. Qaytarib aytamiz. Xushu bilan o'qilgan namozda topadigan xotirjamligini inson boshqa hech yerdan topolmaydi. Birodar, xotirjamlikni, sakinatni, osoyishtaligini 3 ta o'rindan qidir. Namozda, Qur'on tilovatida, zikrda. Qalbingni xotirjam bo'lishligini 3 ta o'rindan ista. Namozda, Qur'on tilovatida, zikrda. Shu uchalasidan bittasida bo'lasan, senda biz aytayotgan sakinat, saodat bo'ladi. Qaysinisi doim biz bilan birga bo'la oladi? Zikr. Namoz bilan Qur'onga to'xtab o'tirish kerak, ammo zikr doim. Zikr doim. Agar mana shu uchalasidan topsang, xursand bo'lib yashayver. Agar topa olmagan bo'lsang, holing xarob. Eshigini yopiq oldingda senda sakinat bo'lmaydi. Eshigini ochishga harakat qil. Yana Nabiy sallallohu alayhi vasallamga ko'p salovat aytishlik ham mushkulalarni hal qiladi, muammolarni yechadi. Birodarlar, Nabiy sallallohu alayhi vasallamga Ubay ibn Ka'b aytdi: "Ya Rasululloh, qiladigan duolarimiz qanchasi sizga salovat bo'lsin? Qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. 3dan biri bo'lsinmi sizga salovat? Qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. Yarmi bo'lsinmi? Qiladigan duolarim hammasi salovat qoraymi yo yarmi nima? Qancha bo'lsa o'zingizga yaxshi. Unday bo'lsa hamma duolarimni sizga salovatga aylantirib qo'yaman" deganida payg'ambarimiz aytdilar: "Unday bo'lsa gunohlaring mag'firat bo'lishi g'amingni ketishiga sabab bo'ladi, kifoya qiladi" dedilar. Tinmay salovat aytib ko'ringda. Qalbingiz yashnaydi. Mashqa bir oqsoqollarni ko'rasizlar-da, yuzida nuri bor. Unaqa ilmli emas ko'p ham. Ja, unaqa dushanba, pashanba ro'za tutavermaydi. Hamma qatori, lekin qarasang doim zikrda yuradi tili. Ana shu zikr nur beradi insonning yuziga. Hayotiga, hayotiga osudalik beradi, sakinat beradi zikr. Birodarlar, qaytaylik namozga, zikrga, Allohning ibodatiga. O'zimiz istab topolmayotgan, qo'limizga bir to'lmayotgan dunyoni ham Alloh taolo to'ldirib qo'yadi. Biz boshqa kranlarga pelamizni tutib yuribmiz-da. Boshqa hovuzlarda suv olamiz deb paqirimizni ko'tarib yuribmiz. Tahajjud namozi. Tunni bir qismini uyg'oq o'tkazishing, birodar, yuragingni xotirjam qiladi, qalbingga sakinat olib keladi. Tunni bir qismida turib qiyomul layl tahajjud namozini o'qishlik insonni qalbini xotirjam qiladi, unga sakinat olib keladi. Payg'ambarimiz aytadilar, agar banda tunda uyg'onib Allohni eslasa, so'ngra tahorat qilib namoz o'qisa, o'zi tetik va qalbi xotirjam bo'ladi. O'zi tetik degani sog'lom bo'ladi jasadi, qalbi xotirjam bo'ladi degani. Kim? Qiyomul layl namozini o'qiyotgan odam. Pareshon bo'y, kechqurun turib uyqudan qorib namoz o'qisa shuna bo'ladimi? Seniki bo'lmaydi endi. Chunki sen ishonmayapsan Rasulullohning va'dasiga, seniki bo'lmaydi endi. Kanu qalilan minal layli ma yahjaun. Alloh maqtaydi o'zini solih bandalarini. Ular kechadan ozgina fursatgina ko'z yumar edilar. Va minal layli fatahajjat bihi nafilatan lak. Kechani bir qismida uyg'onib, o'zingiz uchun nafil ibodat bo'lgan namozni o'qing. Bu ishlar bekarga emas. Nabiy sallallohu alayhi vasallam
vahiyni olib kelib, da'vatni avvalida ya ayyuhal muzzammil qumil layla oyatini illa qolilasi tushmagan. Ey kiyimlarga o'ralgan zot, qumil layla, tunni qoyim qiling. Bir yildan keyin illa qolila degan qismi tushdi. Ungacha musulmonlar bir yil kechasi uxlamasdan namoz o'qishdi. Illa qolila keyin tushdi. Ya'ni tunni bir qismida uxlamasdan namoz o'qing, bir qismida uxlang degan bo'ladi. Ammo voyaga illa qolila bir yildan keyin tushdi. Chunki musulmonlarga xavotir, musulmonlarga qo'rquv, xavf, Makkada holat qiyin bo'lganda qiyomul layl bilan musulmonlarning nafslari orom oldi. Qiyomul layl bilan joni orom oldi. Tushunyapsizlarmi birodarlar? Nima uchun bizning qalbimizda o'rga sakinat, xotirjamlik yo'q? Nimaga dollar o'ynab ketsa, kursi qaltirab ketyapmiz, adamani qo'rib tursa vahima o'tib ketyapmiz? Nimaga yo'q bizda shu quvvat? Agar aqllarni ishlatsak birodarlar, namoz bizga berilgan katta ne'mat ekanligini tushunib yetamiz. Kunda o'qiydigan 5 mahal namozimiz gunohlarimizga kafolatligini tushunamiz. 5 mahal o'qiydigan namozimiz Robbimizning huzurida bizni darajamizni ko'taradigan vosita ekanligini tushunamiz. Yana bu namoz g'amlarimizni muolajasi ekan, dardlarimizni davosi ekan. Shuni bilamizmi? Namoz bizi qalblarimizni ishonchga, nafslarimizni rozilikka to'ldiradi. Mana endi namozdan, masjiddan uzoq yurgan ona odamlar bitta g'amdan chiqsa ikkinchisiga albatta tushadi. Bitta taynidan chiqsa ikkinchisiga kirishadi. Biridan ikkinchisiga ko'chib yuraveradi. Alloh taolo nima dedi ularni? Astagfirullah, fata'san lahum va adolla a'malahum. Bas ularga halokat bo'lur va Alloh ularning qilgan amallarini zoya qilur. Astagfirullah. Ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis-sabri was-salah innalloha ma'as-sabirin. Ey iymon keltirganlar, Allohdan madad talab qilinglar. Nima bilan? Sabr bilan, namoz bilan. Birodar, boshingga mushkula kelsa, ustingga xavf kelsa, yuraging siqilsa, stress bo'lsang, tezda namozga shoshil. Namozga tur, Robbingdan sabr bilan yordam so'ra. Albatta Alloh taolo sabrlar bilan birgadir. Insonga hadya berish borasida biror sabab kutish shart emas. Zero Nabiy sallallohu alayhi va sallam o'zaro hadyalashinglar, o'rtalaringizda muhabbat paydo bo'ladi deb bejiz aytmaganlar. Bu borada sizga Zamzam do'koni yaqindan yordam beradi. Ota-onani holidan xabar olish va qarindoshlarni xursand qilish, sovg'alar ulashish ham bir savobli ishdir. Siz ham yaqinlaringizni shunday quvontiringki, bir umr esdan chiqmaydigan bo'lib qalblariga muhrlansin. Bilasizmi, xohlagan paytingizda yilning har qaysi faslida, oy va kunlarida bemalol berishingiz mumkin bo'lgan sovg'a mavjud. Bu islomiy sovg'alardir. Agar sizga ham xuddi shunday sovg'alarimiz kerak bo'lsa, quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qilishingiz mumkin. Vodiy bo'lib tabriknoma xizmati ham mavjud. Omay bidanika shahidun va dalil.